ustoz darslaringizda mazhabboshi imomlarimiz haqlarida umuman nojo'ya gaplar aytmagansiz aksincha doimo mazhabboshi imomlarimiz boshimiz ustiga ular bizning peshvolarimiz deb ta'kidlaysiz lekin ko'pincha savol javob darslaringizda bu ixtilofli masala bu borada abu hanifa rohimaulloh bo'ladi de deganlar shofiy esa bo'lmaydi deganlar bu masalada shofiyning fikri rojih ya'ni to'g'riroqdir qabilida gaplar aytasiz buni eshitgan ba'zilar bu domla noma'qul ish qilmoqda imom shofiiyning fikri to'g'riroq deb abu hanifa pues de rahimaullohni obro'sizlantirmoqda ular o'rtasida buniki to'g'ri yoki noto'g'ri deb hakamlik qilmoqda deyishyapti ba'zi masalalarda de, bu borada jumhur ulamolar bo'ladi deganlar boshqa bir guruh ulamolar bo'lmaydi deyishgan shularning gapi to'g'riroq desangiz ular yana mana butun boshli jumhur ulamolar fikrini tashlab ularga behurmatlik qilib boshqalarning gapini to'g'ri demoqda va buning natijasida katta ixtilof yuzaga kelmoqda deb sizga e'tiroz bildirishmoqda ustoz aslida buni ilmiy tomondan qanday tushunishimiz kerak bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh ibad e, bu e'tiroz albatta o'rinsiz e'tiroz chunki bu e'tiroz ayni paytda e, bitta mazhabni qovlini olamiz boshqasini olmaymiz degan odamlarda ham xuddi shu gap e, ya'ni bitta mazhabni gapini olsada boshqasini olmasa demak boshqalarga e, hurmatsizlik bo'lmayaptimi bu yerda masalan ba'zan aytilinadi sen avval o'sha mushtahid olimday bo'lda keyin uni gapini tashla xuddi shu gapni bu tomondagi odam ham aytishi mumkin mumkinmi masalan nimaga sen shofiy mazhabni olmading molikiy mazhabni olmadingda hanafiy mazhabni olding unda sen o'sha shofiyday bo'l molikiyday bo'l keyin tashla bu aytsa sen hanafiy abu hanifaday bo'lda keyin tashla desa ikkovi bir biriga aytgan gapi bir xil gap chiqadi mana janjal to'palang qayerdan chiqadi o'sha uchun doim biz e, takror va takror aytamizki bu mazhab ulamolarini biz albatta hammasini imom deb tan olamiz hammasini hurmat qilamiz hammasini qovlini o'z o'rniga qo'yib hammalarini ya'ni darajasini hammasini qadrini biz boshimizga ko'taramiz ulamolarni hammasini e, albatta bularni qaysisini nimasi gapi agar dalilga muvofiq bo'lsa o'shani olamiz buni hech qanday bir hurmatsizlik degan joyi yo'q agarda dalilga qaysi muvofiq bo'lsa bu albatta sen bunday bo'lib qoldingmi degan gap aytsa bu gapni hammamiz bir birimizga aytishimiz to'g'ri kelaveradi albatta kimdir baribir kimgadir ergashadiku masalan aytaylik bir odam shofiy mazhabga ergashdi chiqmayapti shu mazhabdan o'sha odamdan so'rasangizki nega shofiy mazhabga ergashding nima sen abu hanifachalik bo'lib qoldingmi imom imommolikchalik bo'lib qoldingmi ahmaddek bo'lib qoldingmi imom ahmaddey nimaga bularni gapini tashlab hurmatsizlik qilib ulardan yuz o'girib sen shofiyni gapini olding faqat desa agar nima deydi u odam hurmatsizlik qilyaptimi bu odam ya'ni shofiyni gapini qilayotgan bo'lsa bu buyoqdagilarga hurmatsizlik qilyaptimi bu odam nima deb javob beradi yoki hanafiy mazhabni tutgan odamga nega sen hanafiy mazhabni tutding aynan shuncha boshqa mazhablar turibdi mana buxoriyni mazhabi turibdi mana oldimizda yoki imom ahmadni mazhabi turibdi molikiy mazhab shofiy mazhab turibdi nega aynan hanafiy mazhabni tutding desa nima deb javob beradi u aytish kerakki bueng to'g'ri mazhab deb bildim nima qolganlari noto'g'rimi qolganlari noto'g'rimi desa yo'q qolganlari to'g'riyu lekin bu to'g'riroq deydi aynan o'sha rozih degani bu to'g'riroq bu to'g'riroq qayerdan bildingiz to'g'riroqligini siz solishtirdingizmi hamma masalani bitta bitta solishtirib ko'rdigizmi ha solishtirib ko'rdim desa agar xo'p solishtirganingizda hamma masala siz uchun shu rozih bo'lib chiqdimi imomni har bitta aytgan gapi bu yoqdagi aytgan imomlarni gapidan rojih bo'lib chiqdimi siz uchun ha desa demak siz ham shu ishni qilyapsiz ekan qaysidir imomni gapini boshqalardan rojih deyapsiz ekan keyin bu yerda masalan mazhab boshi ulamolar qancha shu ulamolarni bittasini gapini olishda masalan hozir aytganimizdek masalan nima uchun shu olimni gapini tanlading desa bizda o'shanga nisbatan javob bo'lishi kerak men mana bu narsa uchun shu olimni gapini tanladim degan bir javob bo'lishi kerak bu javobimiz albatta dalil uchun deyishimiz kerak dalilni de bilmasak biz falonchi olim aytganligi uchun deymiz boshqa gap yo'q faloncha olimdan so'radim a demak siz uchun bu yerda mazhabni hech ahamiyati yo'q bu yerda olimlarni gapi ahamiyatli chunki siz uchun mazhablar hammasi bir xil va uzoqdagi narsalar u <coughs> mazhabni qovlini ololmaysiz ham uni dalilini olmaysiz ham uni o'rtasidagi nimalarni masalalarni siz tahrir qilib masalalarni qaysisi rojih qaysisi marjuh dalil jihatdan unga hitmeydi, u, de, de ilmimiz yetmaydi menikia ham yetmaydi masalan o'shanday bo'lgandan keyin u hech kimni bizda hozir ilmimiz yetmayotgan bo'lsa nima qilamiz mazhablarda ilmimiz yetmayotgan bo'lsa u nima qilamiz alloh taolo aytgani kabi fasalu ahli zikri la talamun agar sizlar bilmaydigan bo'lsanglar ahli zikrga murojaat qilinglar degan bizga buyurilgan narsa mazhabga ergashinglar deb buyurilgan emas bizga buyurilgan narsa ahli zikrdan so'ranglar degan fasalu ahli zikr ahli zikrdan so'ranglar ahli zikr aynan abu hanifa ahli zikr aynan imom molik imom shofiy imom ahmad va hokazo aimmalar biz mana shulardan so'rashimiz kerak ho'p so'raganimizda endi bittasidan so'rab ikkinchisidan so'ramasligimiz kerakmi bittasini gapini olsak ikkinchisini olmasligimiz kerakmi ho'p biz aytdik bu mazhablarni endi biz tushunolmaymizku desak ho'p biz uchun ahli zikr hozir kim hozirgi ki, tirik olimlardan so'rayotgan bo'lsak tirik olimlar biz uchun ahli zikr bo'layotgan bo'lsa demak siz uchun hozir endi iho işte o'rni mana shu tirik olimlardan eng olim va eng taqvodor va salohiyat bilan tanilgan odam siz uchun hujjat bo'ladi o'sha odamdan so'rashingiz kerak shu odam sizga bir narsa deb aytsa demak o'shani gapi sizga mazhab bo'ladi u odam masalan mana bu gapda dalilga mana bunisi muvofiq shu desa shu hanafiy mazhabniki rojih desa, shu, mezhab. desa shu, lekin, mirda, siz uchun rojih hanafiy mazhab shofiy mazhabniki rojih desa siz uchun rojih shofiy mazhab lekin bu yerda siz so'ragan o'sha olim kishi siz olim kishi haqiqatda ham siz uchun eng olim odam bo'lishi kerak bu uchun siz o'zimni e, yurtimdan chiqqan degan mutasiblikni tashlashingiz kerak yoki bu odamga agar so'ramasam boshqasidan so'rasam men bir e, musibatlanib qolishim mumkin siyosiy bir e, tamga nima deydi e, siqilishga tushib qolishim mumkin degan narsa bo'lsa demak siz uni havoy nafs bilan qilyapsiz bu yerda havo nafs degan narsa ketmaydi ibodatda olloh uchun xolis siz eng ilmli degan odamdan eng to'g'risini so'raysiz mana shunda siz sizoh Allah, ollohni oldida zimmangiz ya'ni forig' bo'ladi o'zingizni qilishingiz kerak bo'lgan narsani qilgan bo'lasiz buyog'iga haligi siz so'ragan domla javob beradi bu narsaga qachonki siz o'sha narsaga yeti boshqa ilmingiz bo'lmasa agarda dalilni tushuna oladigan bo'lsangiz albatta daliliga qarab solishtirasiz bu savolni har bir odam bir biriga berishi mumkin masalan falon gapni men bu masalada rojih shofiyni qovli desam siz nima deyishingiz mumkin yo'q rojih abu hanifaniki abu hanifaniki demak agar siz meni behurmatlik qilyapsan desangiz ayni paytda siz ham shofiyga nisbatan behurmatlik qilgan bo'lasiz uni qovlidan bizni qawluden hovlimiz rojih deb o'tiribsiz siz bu gap ayni paytda ikki tomonni ham bir biriga uh, nima to'qnashuviga olib kelayotgan narsa bu tugamaydi o'shaning uchun ham doim aytamizki bu xilof yo'qolmaydi chunki mazhablar o'zi bor biz har qancha tirashsak ham mazhablarni yo'qotib bo'lmaydi yo'qotish ham emas maqsadimiz bizni maqsadimiz mazhablarga qanday ergashamiz o'shani bilishimiz kerak xilofni to'g'ri qabul qilishni o'rganishimiz kerak xilofga bo'lgan muomalani o'rganishimiz kerak agar xilofga bo'lgan muomalani yaxshi o'rgansak o'rtamizda ixtilof ketadi hech qanday ixtilof qolmaydi masalan biz yonimizdagi birodarimizni agar qilayotgan amali mazhabga muvofiq bo'lsa albatta o'sha narsani biz ehtirom qilishimiz kerak ya'ni bu degani mazhabga muvofiq degani uni salafi bor uni aytgan gapini kimdir aytgan uni qilayotgan ishini kimdir qilgan yoki ki imom molikni mazhabiga ergashyapti yoki imom ahmadni mazhabiga ergashyapti yoki shofiyni mazhabiga ergashyapti yoki abu hanifa rohimalloh mazhablariga ergashyapti farqi yo'q bitta qovulga ergashyapti bu odam nega uni biz malomatlashimiz kerak nimaga siz masalan namoz o'qiyotgan odamni yoningizda namoz o'qiyotgan odamni boshqa mazhabda namoz o'qisa siz uni so'kib haqoratlashingiz kerak bu narsa ayni mana shu ish noto'g'ri e, agar sen bu mazhabga nisbatan behurmatlik qilyapsan deyotgan bo'lsa siz ham ayni paytda unga nisbatan uni mazhabiga nisbatan behurmatlik qilyapsiz bu ikki tomondan e, bir biriga aytilayotgan teng gap bu buni yechayotgan narsa nima modomiki uni mazhabi bormi motabarmi bo'ldi buni tark kerak agar men uchun rojihi rojihish mazhabni qovli bo'lsa masalada masalan rojihi abu hanifani mazhabi rojih bo'layotgan bo'lsa shu masalada bo'ldi men uchun shu şu, olloh bilan o'zimni o'rtamda ibodat qilayotgan narsam shu siz uchun rojihi yo'q bu masalada rojihi shofiyni qovli deb bilaman desa qiling bo'ldi meni ishim yo'q siz bilan bir birimizni haqoratlamaylik siz shofiy mazhabga ergashdingiz men hanafiy mazhabga ergashdim buni hech qanday bu yerda bir birimizga tana toshini otayotgan joyi yo'q bu yerda mana shu narsa musulmonlar o'rtasini birlashtiradi islomiy bag'ri kenglik degan narsa vasotiya degan narsa o'zi aslida shu mo'tadillik vasotiya deb biz hammamiz juda uh, bir katta bir jarangdor uh, nimalar haqida ko'p gapiramiz birlashish haqida gapiramiz lekin birlashish sabablarini qilmasak musulmonlar hech qachon birlashmaydi birlashishni sababi bag'ri kenglik bo'ladi qachon bag'ri keng bo'lsak o'shanda musulmonlar hammasi uh, ya'ni bir birini birodarligini his qiladi abu hanifaga ergashgan odam shofiyga ergashgan odamga dushman emas ekan agar imom molikka ergashib qolsa bir dushmanni orqasidan terrorchini orqasidan ketib qolgani yo'q u u bir mazhab boshini orqasidan ketyapti imom ahmadni mazhabini tutgan odam u bir mazhabni orqasidan ketyapti terrorchi bo'lib ketmaydi borib borib mana buna nima uchun endi siz mazhabingizga to'g'ri kelmasa uni terrorchi bo'lib ketdi deyishingiz kerak uni mana bu narsa hujur bo'ladi bu uni terror bo'lib ketdi u bu aynigan bu fikri aynigan degan har xil og'ziga kelgan laqablar bilan laqablash mana bu narsa uh, fujur bu ya'ni bu hech qanday ilmiy mezonga to'g'ri kelmaydigan narsa mana shu narsada men uh, umid qilardimki shu masalada kim gapirayotgan bo'lsa kim gapirayotgan bo'lsa shundoq taassubni havoy nafsni manaqa chiqarib qo'yib ozroq o'ylasa masala juda judayam ochiq masala ochiq bu bir mansab uchun emas yoki bir boshqa bir o'zini o'zi ko'rsatish uchun emas bu bu umr um, hammamizdan ham o'tadi bu hayot ham bugun bu, bu bor ertaga yo'q hammamiz uchun ertaga ollohga yo'l qilinadi mana shu narsani o'ylagan holatda shundoq taassubni manaqa chiqarib qo'yib agar o'ylanilsa masala xuddiki mana shu quyoshni mana shu quyosh deb ko'rsata oladigan darajada ochiq bo'lgan masala lekin masalani chigallashtirib u narsani masalan mazhabga mana bu mazhabni tutmay bu mazhabni tutgan odamni terrorchiga chiqarilaversa buni haqoratlaversa buni har gapida sen hurmatsizlik qilyapsan olimchi o'zingni olim deb biliosan o'zingni mushtahid deb o'rniga qo'yayapsan degan narsalarni qiladigan odam o'zi o'ylab qaraydigan bo'lsa xuddi shu narsani o'zi ham qilayotgan bo'ladi boshqa mazhablarga nisbatan o'zi ham xuddi shu yo'lni tutgan bo'ladi bu gap tugamaydi u tomondagi gap odam ham bunga ayni paytda shu gapni gapirsa o'rinli gap bo'lib qoladi bu ixtilofni yana ko'paytiradi ixtilofni kamaytirayotgan narsa biz masalan mana shu to'rtta mazhab deydigan bo'lsak misol uchun o'zi mazhab to'rttadan ham ko'p agar to'rtta mazhab deydigan bo'lsak shu ummatga tushuntiraylikki mana shu to'rtta mazhabni qaysisini tutsang ham sen to'g'ri qilgan bo'lasan faqatgina sen shuni daliliga qarab agar dalilni tushunsang dalilini tushunmasang tushungan odamlardan so'rab olloh bilan o'zingni o'rtangda sunnatga ergashyapman degan tushuncha bilan ergash mazhabga abu hanifani mazhabini tutgan odam rasulullohga ergashyapman deb ergashishi kerak chunki abu hanifa mazhabini havoyi nafsdan olgan emas mazhabini nahaiydan olgan ibrohim nahaiy ibn masuddan olgan ibn mas'ud rasulullohdan olgan demak bu mazhab abu hanifani mazhabi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yo'llari deb ergashamiz biz xuddi shuga o'xshab o'z navbatida imom shofiyni gaplari ham shu yo'llari ham shu imom molikniki ham shu imom mahmadniki ham shu imom buxoriyniki ham shu mazhablari rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'llari biz mana shu orqali biz rasulullohga ergashyapmiz deb ergashamiz agar dalil tushunilsa daliliga qarab gapiriladi dalil tushunmagan odam unda tushungan odamdan so'rash bilan ergashadi alloh taolo aytgani kabi fasalu zikri talamun alam